Qayerdan? Tojikiston. Tojikiston Xo'jandan muhrimdan. Ay, nasıl bir Ne dediniz? Xorazm. Kim idi? Ha, Sayyora Xon bo'ldi. Direkt. Xorazmdan tashrif buyurgan shaxslar. Qo'l ostida turibdi. O'rinlarni chatib ko'rsam, odamlar o'zini taqib qarsa ichadiganlar. Yaxshi ketdi, stafamiz. Direkt biz bir ovozdan Sayyora muxlislarga ega bo'lgan mana ajoyib muhlisimiz, Muhriddin Jonni g'olibdir!